Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Biz Qorasuv rayoniga qarashli Boshbuloq qaylidan yana bir 2 etajli isitadigan pechkamizni bir ko'rsatib o'tamiz. Pechkamizni mana bu uyga qurdik. O'sha o'tni yoqib qo'ydik, mana. O'risidan tutun chiqishni boshladi. Boshbuloq aylani yangi cheklarida. Hozir men sizlarga pastga tushib, uyni ichiga kirib ko'rsataman. Mana birinchi qor yog'di. Pastga tushib bir qator ko'rsataman men sizlarga. Birinchi etajiga kirdik. Pechkamizga o't yoqdik, mana sho'rlari chiqib ketdi. Ko'la bilan yuvib turib, termokraskada kraskalab turib, laylab qo'yishadi keyin. O'tlar yonyapti. Ovozim ozgina o'zgarib qoldi. Girib qo'ygan ekanman. Sizlarga ichini ko'rsataman. Bu shikiloladigani. Ko'mir solib qo'ydik. Yonyapti. Tay, birinchi etajda tortma eshik, kichkina duxovka. Kelajakda bu yerda mana lestitsa bo'ladi ekan. Lestitsani o'rni ekan. Hozir biz o'tib ketgandan keyin lestitsa qilishni boshlashadi ekan. Tay, bu yerdan boshlab atkosi bor, qo'yib turib, bu yoqni shpaklovka qilib yuboradi, g'isht tekizlanib qoladi. Bu taraflari ham shpaklovka, bu tepasi ham xuddi shunday. Endi orqa tarafini ko'rsatadigan bo'lsak, orqa tarafida bitta tozalaydigan eshigi, bitta katta duxovkasi, bitta kichkina duxovkasi. Orqasi ham xuddi shunday. Bu yerdan boshlab shpaklovka bu yog'i. Bu yerdan boshlab bu yog'i shpaklovka. Paltarashka uy ekan. Birinchi etaji pastroq ekan. Hozir tepasini ko'rsataman. O'zi bu yerdan chiqiladigan kelajakda. Bu yerdan chiqib ketar ekan. Hozircha tashqaridan ekan. Mana hozircha bu yerdan chiqiladi ekan. Ikkinchi etajiga ko'tarilganda bu yerdan bitta xotini tozalaydigan eshik qo'ydik. Tepa tarafidan bitta qo'ydik. Tepa tarafdagi mo'rini ham tozalaydi. Bunisi to'lka xotini tozalaydi. Kelajakdagi lestitsasi mana gipsakordan o'tkazib qo'yib, mashina o'rnida bo'ladi ekan. Isityapti hozir. Bu yana bitta komnatasini ichi. Sizlarga list qanday qilib qatiryapsizlar degan so'ragan odamlar bo'ldi. Unga bir qator tushuntirib qo'ysam. Listi mana svarkaning o'rnlari ko'rinyapgan bo'lsa sizlarga. Mana har bir g'isht shofiga svarkalangan bu. Mana bu komnataning ichi. Bu koridor. Termokraskaning 3 xil sveti bor, rangi bor, qora, alyumin svet va zolotoy tilla rangi bor. Kim xohlasa o'sha rangda bo'yab olaveradi.